Assalomu alaykum, aziz do'stlar, chorva dunyosini obunachilar. Mana bugun 2025-yil 9 noyabr sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video solib qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil tastasidan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolar yoqsa, layk bosib qo'ying. Unda biz videomizni boshladik. Aka, nechi pulga sog'in sizga? Qanchaga? Balasi qaysisi buni? O'zi bo'g'oz, 2 oylik. 2 oylik bo'g'oz yana. Dalada yurgan mol. 28 million kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 23 million. 23 mi? Nechinchi balasi bu? Bu ikkinchi balasi. Uchinchisi bo'g'oz ekan. Ho'kizcha, ho'kizcha. Ho'kizcha ekan bolachasi. Bozor qancha so'raydi? 23 so'ra dedingizmi? 23 million. 23. Buni mana balasimi, maydacha? Bu mana uni balasi. Nima, urg'ochimi, erkakmi? Urg'och, 3 kunlik buzoqcha. 3 kunlik. Buni qancha deyapsiz buni? Buni 20 million deyapti. Qancha so'ra bozor? 17 millionga yaqinlashyapti. 17 millionga yaqinlashyapti ekan. Balachasi urg'och ekan. Nechi pul ekan bu? Uni balasiga. Salom. Zo'rmisiz? 28 deyapmiz aka. Balachasimi ekan? Urg'ochmi deymi? Ho'kizchami? 3 kunlik bo'lgan deyman mana. Ha, bu o'zi uchinchi kun. Ancha 28 million kam bor. Nechinchi balasi ekan? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi balasi ekan. Aka, bozor nechi pul so'radi bozor? 24 million so'rab turibdi ekan. Uchta bolasi. Ho'kizcha ekan balachasi. 3 kunlik balachasi bor. Sakkiztala sut beradida. Ha. Ertalab oqshom. Ertalab 4ta, kech qo'yin. Ha, beraverasiz. Bo'lishi qancha ekan? Bo'lish sizdan tag'in bo'lishi. 24 ga bo'lsa chaqirayman. Bak. Bu nechi pul ekan sog'insiga? 26 kami bor. Balachasi nima ekan buni? Ho'kizchami? Balachasi ham bir haftalik ho'kizcha ekan. Aka, bozor qancha so'radi buni? 20 million 5 so'radi. 7 8 ta bormi deymizda? 8ta beradi. 8 ta beradi. Ha. Nechinchi balasi ekan bu? 5 bolasi. 5 balasi ekan. 8 ta sut beradi ekan. Aka, nechi pul ekan sovg'asiga? 8 million aka. Balachasi qizilchami deyman? Balachasi mana bu. Birinchi balasimi? Birinchi balasi. Bozor qancha? 16,5 so'rab, 16 so'rab. 16,5. Balachasini ho'kizchami, urg'ochimi? 16. 16 ekan. Kalta. Bu qizil uni balasi? Qizil balasi. Nima, Ho'kizcha ho'kizchami? balasi. Ho'kizcha nechi pul Birinchi deyapsiz? Birinchi bola. 27 million deb. 27 million. 23 million so'rayapti. 23 million so'rab turibdi ekan. Buni onasi qaysi? O'zi shunday. Aka, nechi pul ekan sog'insiga? 35 deyapmiz, kami bor. Balachasi nima ekanda? Ho'kizcha. Ho'kizchami? Nechinchi balasi ekan? 5. 5 balasi. 10 ta sut bormi deyman? 13 ta 14 ta keladi. 13 ta sut beradi. Aka, bozor buni qancha so'radi bozor? 28 so'rab. 28. 27, 28. 27, 28 million so'rabdi. Qayerdagi ekan bu? Kosonnikimi deyman? Bormi yana bular? Yo o'zi bittami? O'zi bitta. Ha, sotaverasiz bozorga. Aka, nechi pul ekan sigir? 38 aka. Balachasi nima ekanda? To'qqizcha. Nechinchi balasi ekan? Ikkinchi balasi. Ikkinchi balasimi? Aka, bozor qancha so'radi bozor? 29,5 so'radi. Ikkinchi balasi. Egasini ham olib qo'yamiz. Kimni olib qo'yadi? Egasini ham olib. Bo'ldi. Aka, nechi pul ekan sog'in sigir bu? Sog'in sigirda 22 deyapman. Balachasi nima ekan buni? 10 bolachasi. 10. Nechinchi balasi ekan? Uchinchi balasi. Uchinchi balasi. Aka, bozor qanchaga chiqdi bu? 17,5 so'rayapti. 17,5 so'rabdi. Qaysi balasi ekan bular? Mana balasimi? Qancha debsizlar buni? 75 deyapmiz. Sementalmi? Ikkovi ekan balasi. 75 dedingizmi? Biri g'unojin, biri ho'kizcha ekan a? Shu savdosi bo'lyaptimi? Aka, nechinchi balasi bular? Ikkinchi balasi ekan. Qancha so'rasiz aka buni? 64 million ikkita balachasi bilan. Sunnat aka. 64 millionga ikkita balasi bilan. Bu qoni yana balasi bormi deyman a? Bo'g'izlar to'rtta bo'lganda. Millionga bermayapti mana. Ikkita balasi, bir g'unochi, bir ho'kizcha, plus qorga balasi ham bor ekan, bo'g'oz ekan. 15 tala sutda bor ekan. Kimlar ekandi bu? Sizdanmi? Qaysisi balasi? Mana bumi? 13 bu. Qancha deyapsiz buni? Alo. 30 deysizmi? Samat aka, propul 11 metr oldi. 30 million. Kami bor. Aka, bozor qancha so'radi buni? Nechi pul ekan mana sog'in sigirlar? Kimdan? Yo'qsizlar? Aka, nechi pul ekan mana bu sigir? 42 million. Ha, 32. Qaysi? Shu balasi? Ho'kizchami, urg'ochimi? Ho'kizcha ekan, ha. Bozor qancha so'radi buni? 28. Savdosi bo'ladimi? Nechinchi balasi? Uchinchi balasi. Uchinchi balasi. Buni balasi qaysi? Balasi ho'kizcha. Mana bu qizil, ha? Estoncha. Buni qancha deyapsizlar buni? Bu yapsizlardan? Bizlardan ha. Qaysi balasi? Maniki balasi. Nimani balachasi? Urg'och. Urg'och, ha? Nechi pul deyapsizlar? 20 deyapsiz aka. 20 kami bor. Kam. Nechinchi balasi? Ikkinchi balasi. Bozor qancha so'radi? Bozor 18,5 so'rayapti. Balachasi. Tortib ketdimi balasini? Qizlar uni balasi. Nima so'rashgan narxi? Narxini aka o'zim. Qaysi aka? Aytarim kaldi. 40 million balasi ho'kizcha. Bozor qancha so'radi aka buni? 35 million so'radi. 35 million. Nechinchi balasi bu? Ikkinchi balachasi. Qizli hisobchi ekan. Onasi mana shu ekan. Bu ham sizlardanmi? Sizlar emas. Ayting nomerni. 93lik 506 0492 ga chiqaverasizlar mana. Turini bor ekan. Aka, nechi pul ekan sog'in sigir? 20 bo'ladi. Balachasi nima ekan? 13-chi. Nechinchi balasi ekan? 6-chi balasi. Aka, bozor qancha so'radimi? 16 yarim so'rayapti. 16,5 million. Balasi 13-chi. Aytilishi 20 million. Nechi pul ekan bu sovun sigir? Aka, qancha deyapsiz buni? 27 million. Tamam bu. Bozor qancha so'rayapti bozor? 23. Balachasi nima ekan buni? Ho'kizcha. Nechinchi balasi ekandi? Nechinchi balasi? Birinchi balasi. Birmi? Birinchi deyapti. Qancha deyapsizlar buni? 30 million deyapmiz, bolasi ho'kizcha. Nechinchi balasi? Ha? Nechinchi balasi? Ikkinchisi. Ikkinchi balasi. Bu ne videoga oling? O'z siznikimi bu? Meni olasiz. Uni ol. Ha, o'ziznikimi bu? Yo'q, men olmayman. Nima ya? Qancha so'ra bozor? Qancha so'ra bozor? 22 million. Yaqinlashtirib olaylik, ha? Ikkinchi bolasi. Bozorga sotilmasa telefondan Shunday, shunday. Balasini ham oling, balasini. Ho'kizcha deng. Ho'kizcha balachasi. Qayerdagi bular? Yangi bog'dagimi? Nomer taylaymiz. Bormi yana? Yana bor. Ayting nomerni. Telefon nomerini ayting. Telefon nomer 91 91lik 463 463 78 52. Bo'ldi mana. Jo'lib bor deydi. Jo'lib. Bo'ldi, bo'ldi.